Nimaga narx-navo oshishi kerak emas? Erim yo'q, kelishtirib bering, qiynalib qoldim deyapti-da. Tashqariga chiqib BYDga o'tirib ketyapti. Nimaga narx-navo oshishi kerak emas? Yangi mashina chiqsa, yugurib borib olasizlar-yu. 30 mingmi, 40 ming dollarmi? Ustiga kelganda 10 ming dollar qimmatga qiladi. Vaholanki, o'sha ishni san qila olmaysan. Usti uni 2-3 oylab qiladi shu 10 ming dollar uchun. Nimaga narxni oshish kerak emas? Nima? Hamma ustalar bu yerda to'g'ri kelmagandan Rossiyaga borib ishlash kerakmi, o'zini yurtida ishlamay? 3 etaj, 4 etaj uy quryapsizlar-yu. Lekin sizlarda pul yo'q. Biza narxni oshirishimiz kerak emas. Biza Matizda sizlar o чётко mashinada Li 7larda yurishinglar kerak. Ha? Sizlar qimmat bo'lib ketibdilar. Qimmat bo'ladi, mehnat bu. O'sha ishni sen qila olmaganing uchun pul to'laysan. Ya, bunaqasi ketmaydi. Xudo xohlasa, man yashirkanman, hayot bo'lar ekanman.